Navbatdagi mashinalarimiz Spark avtomat коробка mashinalari. 2020 yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomatimizni sizga dim arzon bahoda qo'yib berjakmiz, aksiya bahoda. Va yana bir navbatdagi Sparkimiz необычный, ya'ni qora rangdagi avtomat Spark bo'ladi. Bu mashinamiz 2020, oq rang, состояние si zo'r, o'sha Urganch shahrida yurgan mashin. 4 tona yumshoq bo'lgan штамповый diskalari qo'yilgan. Salonlar ham yana аккуратный. Zo'r. Краска shu kapotni ujunda ozgina bor, пятно, удар yo'q, bemalol tekshirtirib ko'rib olsangizlar bo'ladi. Egalaridan sotib olgan turibdi. Mashina bahosi 85 million so'm. 85 million so'm zo'r baho to'g'risi, 2020 yil Spark uchun. Bu mashinalar 100-105 million so'mdan sotilgan vaqtida, hozirgi kunda baholar tushganligi hisobina shunday narx qo'yganmiz. Lekin bu aksiya bahoda, ulgurib qolinglar. Bunday narxda keyinchalik topmasliklaringiz mumkin. Kreditda где-то bir 6-7 million so'm pul oladigan bo'lsa, qonni нотариальный xarajatlarni to'lab turib, 4 yilgacha oyligini 3 milliondan olsangizlar bo'ladi. Qiziquvchilar kelasi. Avtokredit faqatgina Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasining ayrim tumanlaridan kelgan klientlarimiz uchun bor. Navbatdagi qora Sparkimiz bu ham необычный, kamyob, sotuvda kamyob chiqadigan vaziyadan, qop-qora, yana kuzov qismi полировка keramika bo'lgan. Bolalarning holati yaxshi. Zo'r состояние dagi qora avtomat Sparkimiz. Mashina yoqqan bo'lsa, hozir o'zida birdan laykni bosib qo'yasizlar. Eng full pozitsiyasi, ya'ni elegant varianti. Salonlari 62 ming yurgan. Обогрев сиденья lari bor. Deflektorlar qo'yilgan. 4 поколение, propan gaz qo'yilgan. Keyin oyoq tagida полик lari bor va mashinamiz kuzov qismi полностью 100% шумка etilgan. Чётко holatda. Bu mashinamizni bahosini 122 million so'm aytib qo'yamiz. Ustunda qaytib kelishtirib beramiz. Keyin avtokreditda bir 25-26 million so'mlar bilan kelsangizlar, xudo xohlasa, xarajatlari ichida bitirib beramiz. To'liq ma'lumotlar qiziqadigan bo'lsa, telefon nomerlarimiz bilan bog'lanaverasizlar ikki mashinamiz bo'yicha va mashinamizdan qiziqtirgan bo'lsa, avtosel salonimizda sotuvda turibdi. Videomizga layk bosib turib, obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Manzilimiz Urganch Ko'llan yo'li, yon tarafimiz Sputnik svetofordan o'tganlaringizdan keyin chap qo'lda joylashgan. Layk bosib qo'yish yoddan chiqmasin.